bir qavatli shinamgina uch sotixli hovli binoyimiz bir yuz oltmish kvadrat usti tarafidan oddiy klassicheskiy uyga o'xshaydiyu lekin bu yerda ichiga boshqacha mehr berilgan nimaga bunaqa deyapman hozir videoni davomida o'zinglar ko'rasizlar kiraverish vxadnoy eshigimiz kiravurish bu yoqda vhadnoy darvozamiz navesimizni tagiga bemalol ikkita moshina qo'ysa bo'ladigan sharoitlari bor o'rtada asosiy kiraverish eshigimiz ikki taraflama yashil maydonimiz qilingan bu buyoq tarafda yozgi oshxona uchun sharoitlar qoldirib ketilgan tashqari tarafimiz uchun санузел va bu yoqda bitta katta podvалmiz ham joylashgan bu xonadonimizni narxi sразу videoni boshida aytib o'tib ketdik bo'lmasa описанияda yozib qo'yyapmand narxlarni ochib qaramayapsizlar bir yuz o'ttiz besh ming dollar so'ralyapti joylashgan joyi bo'lsa eski sho'ro bozori uch qahramon postidan yetti kilometr kirganimizda joylashgan endi bitta pланirovkani o'zilar ko'rib baholab o'tib ketishni unutmanglar remoнтt boru rostdan noodatiy chiqqanda chunki mana bunaqa mokri rangi uncha muncha odam ishlatvermaydida hamma ko'pchilik qo'rqadi hamma яркий rangga yani. yopishib olgan lekin men vidda qaranglar vobshe chiroyli turibdi bu bunga man moslab divanlar qilingan даже межкомнаны eshiklarimizni qaranglar темный mokri rangda qilingan lekin ko'pchilik baribir bunaqa rang tanlagani qo'rqadi jivoy kelib ko'ringlar вообще chiroyli turibdi kiraverish bu eshigimiz vходной xonadonimizga shundoq kirishimiz bilan o'rtada bitta katta holimiz joylashgan повседневный oilaviy dam olib o'tiradigan joyimiz keyin shundoq xonadonimizga kirishimiz bilan chap qo'limizda bo'lsa bitta oshxonamiz joylashgan oshxona oshxonamizda panoramniy oyna shundoq hovlimiz tarafga qaragan shundoq keyin kirib kelganimizda chap qo'limizda bo'lsa bolalar uchun mo'ljallangan bitta yotoqxonamiz joylashgan bu yerda ham oq bilan темный оbоlarni kolaboratsiyasi juda chiroyli chiqqan uzun yo'li orqa hovlimizga o'tiladi keyingi xonamiz bo'lsa bu bitta yana spanlamiz. birinchi qavatdagi ikkinchi spanlamiz bo'ldi bu xonamiz keyin shunday yo'ligimizdan o'tishimiz bilan chap qo'limizda bo'lsa bitta zalimiz joylashgan bu yoqda bitta katta zal паноramный oynalar orqa hovlimizni tarafga qaragan va bu yoqda ham ranglarni ko'rayotganinglardek juda mana shunaqa chiroyli noodatiy ranglar tanlangan hamma uylarda ko'rvermaysizlar bunaqa rang ishlatilganini keyin bu yoqda общий санузел birinchi qavatimiz uchun va eng oxirgi xonamiz bu ota onalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz bu xonamizni uh, oynalari orqa hovli tarafga qaragan va o'zini ichida sanuzeli bilan joylashgan bu xonamizni orqa hovlimiz tarafda zina qoldirilgandiu o'sha zina terrasamizga chiqiladi bu yerda bitta terasamiz qoldirilgan endi xohlasanglar yozgi oshxonani mana shu yerga ko'chirish kerakda shundaq oshnonalar bilan yozda o'tirib mana shu yerda tapchanlarni qo'yib qo'yib yoki stol stullarni qo'yib qo'yib dam olib o'tiradigan joy qilib qo'ysanglar bo'ladi chunki atrofimizda unaqa baland hovlilar yo'q va hovlimizni e, orqa tarafida bo'lsa ko'rayotganinglardek mana ma shunaqa фермерский хояств qilingan ya'ni bu yerd faqat narsa ekiladigan joy turibdi tü. yani ekil u yoq tarafimizda like bo'lsa ham katta bog' o'zini daraxtlari ya'ni mevali daraxtlar ekilgan bu hovlimiz sotilyapti biza reklama qilib berdik joy egalarini telefon raqamlarini videoni opisaniyasida yozib qoldiraman albatta videoga layk bosing bizaga подписаться qiling videoda kommentariyada o'zingizni fikringizni yozib qoldiring va xullas bizlarni qo'llab quvvatlab turishni unutmang